izle, qali izle, yaxşım izle, tuzum izle, çarçami. Hasılı bilan istoriyada ideal olup çıxadigan sansa xamırının reseptini buluşuna. Anında reseptde satı o gəmdə orası da borak yaşayam. Gramla pulçak kurulmam, birinci uzum. Da xolası oxşab çıxsa, yiyem koyama. Video alışki qiynalaman somsa xamirda uzun bo'lib ketadi, o'shanchon istoriyalarda qo'yaman. Xudo xolasa. Xamir qilaman. Mana. Bo'ldi xamir. Mana qizlar qaranglar qanaqa qattiq xamir. Shunaqa qattiq xamir bo'ladi. Keyin buni 1 soatga tindirgani qo'yarkanmiz. 1 soat tingandan keyin o'zi yumshar ekan. Ikkiga bo'lib tindiramiz. Mana teng o'rtasidan ikkiga bo'lib zuvala qilib olamiz deb tindirgani qo'yib qo'yamiz. 1-1 yarim soatga. Mana endi bir xil qilib o'lchab olamiz. 992 ekan bu. Bunisi 992 mana. Endi tindirgani olib qo'yamiz. Mana hamma idish o'ziga solib tindirib qo'yamiz. Ishga savoldim, o'zi bu somsani siri shu margarinida ekan, yog'ida ekan. Aytgancha anaqa somsani oti 100 dollarlik somsa retsept ekan, shunaqa debdilar o'rgatgandim. Keyin ular margaringa masilka bilan shidrelitani aralashtirib ishlatgan ekanlar. Men to'g'risini aytsam, unaqa qilmadim. Yaylani o'zidan qilaman. Hozir eritaman. Keyin eritayotgandachi qaynatib yuborish kerakmas ekan. Shu sal erishi bilan olib, keyin sovutilinar ekan. Mana shunaqa bo'lib eriganda uje o'chirsanglar ham bo'ladi. Mana bunday chiqaringlar, mana qalari hali erimagan, o'zini issig'ida erib oladi. Muhimi qaynab ketmasligi ekan. Sahna ortidan kelayotgan taraqlagan ovoz. Kartoshkani to'rayotdilar assistentim. Hatirlashdim, sinim to'rib yuribotdilar shan ovozi. Xo'p, endi buni oy, xazinaga qo'yaman. Sal usti qotib olgungacha tamizlab qolmasin, chiqarib turinglar, usti qotib olish kerak ekanizgina. O'zi xazinaga qo'ymaganlar, retseptda tashqariga qo'yib olman deganlar, men endi o'z kun suvligi uchun muzlatkichga qo'yib olaman. Mana qizlar, ozgina ushadim. Endi mana qilib mana teshdim. Mana ichidan suv chiqyapti o'z. Shu teshar ekanda. Keyin hozir ko'rasizlar. Mana bunday qilganda ichidan suv chiqar ekan. Shu suvni to'kib tashlaymiz. To'kib tashlaymiz hammasini, keyin mana yog'i qoladi. Xira bo'lib qoladi. Mana yog'i qolgandan keyin yog'ini yana eritib olamiz. Yana qattiq qaynatib yormaymiz-da. Cha qattiq eritib olamiz. Keyin xamirga suramiz. Mana qaranglar, qanaqa suv chiqar ekan bitta 300 gram margarindan shuncha suv. Shu suvini olib tashlaymiz. Qizlar, mana xamirimiz tindi. Boya mana tinganda yumshab ketadi dedim-ku, o'shaning uchun yopishib qolmasligi uchun o'rtasiga salofan qilib qo'yuvdim. Stretch paket qilib qo'ydim. Mana aytganimdek, ko'rdinglarmi, 1 yarim soatcha tindi, lekin uje yumshoq xamir bo'ldi. Endi buni sekin yoyishni boshlaymiz. Hozir o'sha o'rgatganlaridek qilib qanaqa yoyish kerakligini tushuntirib beraman hammasini qonun qoidasi bilan. Mana qizlar, tamizani tayyorlab oldik. Endi ozgina un sepamiz. Ko'rmayaptimi? Un sepib qo'limiz bilan ochib olamiz. Etishlari bo'yicha agar mana shu xamirni boshida ochayotganimizda qancha tekis mana shu dumalog'ini tekis ochsak, xamir ketdi, u yog'iga tekis o'zi o'sha dumaloqlikda yoyilib ketar ekan.
Agar mana yaxshilab tindirilgan xamir o'zi qo'lni o'zida ochilib ketadi. Ko'rdinglarmi? Yumshoqligi uchun qo'lni o'zida ochiladi. Agar yaxshilab tinmasa, kirishib ketadi xamirimiz. Keyin yoyishga qiynalamiz. Keyin qilib qilib ochib olganimizdan keyin qizim bir pasta nimadir mana ochib qo'yarmishki. Mana ketdi yo'g'olamiz. Ochib oldik, endi yoyishimiz osonroq bo'ladi. Bir xil tekislikda yoyib olamiz. Deyman. Mana qizim ham tushib oldi bir pastda. Qulini ol. Ko'rmayaptim qizlar sizlarga. Mana endi orada sizlarga ona o'rgatganlarni ham qo'shib o'rgatib ketaman. Xamir yoyayotganda aytardilarki. Nega? O'sha. Qulini bosmagan, yengil yurg'izgan dirdilar. O'shanda xamiring bir xil bir tekisda chiroyli yoyiladi dirdilar. Mamaqa bosib yoyish kerak emas deydi xamirni. Sizlar, mana qulinglarni sal-salda ochib Damda yurg'izsanglar, o'zi xamir ro'zi yoyilib ketaveradi bir tekisda mana oladi. Xudo xolisa. Bosh shila shart emas, xamir. Ashqa qilib. Tez-tez yurg'izib, sekin mana yurg'izib olib ketaverasizlar. Shunda ham oyog'i bir xil bir tekisda yoyiladi. Qilam hammani. O'rtasi yuqqa chetga qalin bo'lib qoladi. Chetga yuqqa o'rtasi qalin shunaqa qilib ishadi-yu. O'sha bosib yoygandan bo'ladi-da. Nozik harakat bilan yoyish kerakdirdilar onam. Endi men ham qanchalik qilaman? To'g'rimi yo to'g'rimi bilmayman. Xudo xolasa sizlarga. Shunaqa foydasi bilan qilsanglar o'xshab chiroyli yoyiladi. Qo'ling ol qizim. Mana qizlar. Xamirimizni yoyib oldik. Tayyor. Bir xil bo'ldi. Xudo xolisa qochib turasan. Qochib tur qizim. Keyin bunda mana muhimi dedilar, unaqa qalin bo'lib ketish, unaqa yupqa bo'lib ketish kerak emas xamiringlar dedilar. Mana shu aytganlarida jay yupqa bo'lmagan, misol me'yordagi jay qalin ham bo'lish kerak emas. O'ta yupqa qilmasdan qilishinglar dedilar xamirni yoyishinglar dedilar. Endi bu xamirimizni ustiga boyiga erigan margarinni surib olamiz. Qizim tayyor tur, xo'p. Mana ikkinchi xamirni yoyib olaman. Mana endi ularda joy bor ekan, studiya ekan, yoygan joylari. Birinchi xamir ustiga margarinni surib qotirib qo'ydilar. Ikkinchisini yoyguncha menda endi joy yo'q. Buni qotirib qo'yishga shuncha xamirni dasturxon ustiga olib qo'yib turdim. Hozir buni yoyaman. Muhimi bir xil tekislikda yoysang, ikkita xamiringlar endi jay bir xil yoyilmasa qo'lingiz bilan tekislab to'g'rilab olasizlar. Keyin xolas o'sha surib, agar sizda joy bo'lsa, margarinni surib nariga birinchi yoygan xamiringizni qotirib olinglar ustini. Men hozir joy bo'lguchi uchun xamirni olib qo'ydim. Hozir ikkinchi xamirni yoyib, buni ustiga suraman-da. Keyin buni qotirib olib, keyin ustiga boyiga o'sha birinchi xamirimni qo'yaman. Ustiga margarinni qo'yib, shu suvi chiqarib yuborilgan margarinni yarimini o'zi yarimini suraman. Yarimini olib qo'yaman. Yaxshilab surib olamiz o'zbekchasiga. Dehqonchasiga qo'lda suraman. Cho'tkada surmoqchi edim. Ko'rsin etsam erindim. Har doim chunki o'zi qo'limda suraman.
pastiga bir tekisda shunaqa qilib olamiz. Bir tekisda o'ziga endi buni qopiramiz. Mana xamirimizni ustiga surgan margarinimiz qotdi, yaxshilab qotib oldi. Endi ikkinchi xamirni ustiga qo'yamiz. Mana ikkinchi xamirni ustiga qo'yib olamiz. Inshaalloh. Bir-biriga mosroq bo'ldi. Xo'p, mana xudo xolasi bir xil qilib tekislab oldim. Bir-biriga mos chiqdi. Nima qilsa, chetlarini to'g'ri kelmagan joylarini qo'linglar bilan tortib to'g'rilab qo'yasizlar. Qizim, bir pastim tur. To'g'rilab. Endi ustidan qolgan margarinni solamiz. Mana o'zicha xudo xolasi mana margarin ham chitaqataq yetadi. O'sha 700 gramli suvga 300 gramli margarinimiz o'zi shunday yetar ekan. Shunaqa dedilar. Haqiqatda mana aytganlaridek to'ppa to'g'ri yetdi. Ortib ham qolmadi. Yetmay ham qolmasdan to'ppa to'g'ri yetdi. Endi tekis qilib turib olamiz. Bu ham qotgandan keyin chiroyli qilib o'rab olamiz. Hozir qanaqa o'ralishini ham ko'rsataman. Yana bitta sizlarga lifhak aytaman. Bunisini onamlardan o'rganganman. Mana bu chetlarga yaxshi tegmaydi-yu. Ha, mana bu. Chetlarga yaxshi tegmaydi-yu. Yo, xonimlar qilganda, keyin shunaqa somsalarda mana bu qilsa, mana bunday qilib chetlariga ana shunda bir xilda tegadi hamma yog'iga. Yo. Chetiga surish qiyinroq, mana bu chetlarga ishqalanib ketadi. Shuning uchun ishqalanmasligi uchun shunday adarib, bundan-bundoq qilsak bo'ldi. Hozir bir xil bo'ladi. Ikkinchi xamirni qo'yganimizdagi ustidagi ham qotib oldi. Endi chiroyli qilib mana hammaqa joydan boshlab o'rashni boshlaymiz. Xamirni mana shunaqa boshini chiroyli boshlasanglar dedilar. Somsalarni shakli chiroyli chiqadi. Shu boshiga bog'lu dedilar. Keyin yana nima dedilar? Do tortib tortib o'rasanglar margarinlari yaxshi yedirilib, deyma bunda. Margarinlari yaxshi yedirilib dedilar. Keyin do tortib tortib o'rasanglar yog'lari xamirga yedirilib shirin bo'ladi dedilar. Keyin yana anu bir xilda bilasizmi, ko'pchilikda bo'ladi. Xamirni o'rtasi qalin bo'lib ketadi, cheti yupqa bo'lib qoladi. Shunaqa bo'lmasligi uchun dedilar, xamirni chetga tortib tortib o'ringlar. O'shanda hamma yog'i bir xil bo'ladi. O'rtasi qalindi, cheti ingichka bo'lib qolmaydi dedilar. O'rtadan chetga tortib tortib xamirni o'rasanglar, o'shanda hamma yog'i bir xil bo'ladi, xudo xolasi deb tushuntirdilar. Mana mana qanday qildilar? Qaranglar, mana chetini mana. Cheti uzunroq bo'ladi mana qanday joyi xamirni. Agar shunda o'rab ketursak, cheti ingichka bo'ladi-da xamir, o'rtasi qalin bo'lib ketadi. Shunaqa payt bunda xamirni tortib yorsanglar, bir xilda o'raladi. Mana. O'rtasi qalin bo'lib ketmaydi, xudo xolisi. Mana qizlar, yarmiga keldim, o'rab-o'rab tortib-tortib. Xudo xolisi o'xshab chiqdi degan umiddaman.
Hop, mana. Dam-da qilib qo'linglar bilan tekislab olasizlar. Keyin buni bundoq o'rab olasizlar. Zakazga sotsanglar ham bo'ladi. Bemalol xudo xolasa inshaalloh shunaqa chiroyli o'xshab chiqadigan somsa xamir. Lekin buni men hozir nima o'ramayman. Kesib-kesib ertaga somsa tugishimga tayyor qilib qo'yaman. Hop, qizlar mana kulminatsion nuqta deydi-yu. Shuni bittadan kesib, bittadan kesib. Mana. Kesamiz. Mana. Haqiqatda o'sha internetdagi 100 dollarlik somsani xamiri, keyin etiliki, mana mamaqa joyida. Qani. Xullas yopishtirib yubormaysizlar, o'sha xamir yoyayotganda. Mana. Bitta o'sha orqa tarafiga bundoq qilib taqsanglar dedilar. Mana. Shunda chiroyli somsa xamir tayyor mana. Qaranglar. Zo'rmi? Mana. Yana bitta ko'rsatdik. Bunda olib, mana mamaqa joyini qilib, bunda yopishtirib qo'yar ekan sizlarda, yo tarafiga. Somsa qilaman qizim. Mana. Ko'rdinglarmi, qat-qat bo'lib chiqadi xudo xolasa. Mana, endi buni xo'p qilamiz hozir qizim. Bunda qilib ertangiga tayyor qilib, mashqamizga terib qo'yaman. Joyini endi menda ham darsal yupqa bo'lib ketibdi. Men o'zi xamir ko'pincha yupqa yoyib yuboraman. Mana shu qalinroq edi ularda. Shunda orqasiga bunday yopishtirib yuborsanglar dedilar. Xamiringiz ochilib ketmaydi, bemalol yoyib yurasizlar deb tushuntirdilar. Va qizlar mana va nihoyat degan joyi. Men tiklab chiqdim. Endi buni strechga o'rab olamiz. Hozir sizlarga nechta chiqqanini ham sanab ko'rsataman hali. Tugamadi mana bitta bor ozginasi. Hozir shuni to'g'rilab oling. Endi kim qanaqa qilishiga ham bog'liqda. Misol bir xilla somsani katta-katta qilish yaxshi ko'radi. Men misol uchun maydaroq qilaman. Menga daji shu ham katta-da. Men bundan ham kichkinaroq kesaman. Maydaroq qilaman. Hozir bu kattaroq menga. Chunki men aytaman shu mayda somsa qilaman. Bir xilla endi katta-katta qiladi. Hozirgi mana shu kesganimga hozir nechta chiqqanini sanab beraman sizlarga. 60, mana 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69. Mana berib turgan qo'lingdagini. Mana bitta mashq qizga berdim. O'shan bilan 70 ta dona chiqdi menda. Qaranglar, siz barakali-ya. Men sizga hozir hammasini ana u gram-gramigacha yozib qo'yib beraman. Qizlar, mana tayyor. Hozir gramlarini yozaman, hammasini qo'yib beraman. Bitta iltimos qilaman, agar xudo xolisa shu retseptdan foydalansanglar, agar tilaga yoqsa, meni ham duo qilib qo'yinglar, duolaringizda eslab qo'yinglar. Alloh roziligini so'rab shu bitta iltimos qiladigan narsam. Rahmat, hammanglarga xudo xolisa o'xshab chiqadigan umiddaman. Uje hozirdan like-lab bosib, qo'llab-quvvatlab olsanglar to'g'risi men bunaqa ani hammaga yo'qat deb o'ylamadim. Ko'pchiligiga kerakli ekan, kerakli ma'lumot ekan. Mayli qo'yganimda ham xullas bir xayr bo'ldi xudo xolisa. Yaxshi dam olinglar. Qizlar, kechagi somsamni tugish jarayonini boshladim. Hop, mana orqasi yopishtirilgan buni. O'rtasini bosmasdan joyib olaman. Ochib chiqamiz-da. Kecha xolodilnikka qo'yib qo'ydim. Chancha. Bo'shashmasdan qattiqqina turibdi. Mana qatlari qizlar ochilganda. Qalay. Bitta emasginasini boshlab qo'yuvdim. Mana sertagini solamiz. O'rgatgan
otamizga vodiyli ekanlar, bizda hammaqa tugiladi deb ko'rsatibdilar. Doydi. Hop, bir-birini ustiga kiydirishar ekanda ser deganimda itarib. Voy. Mana bosib, ularni qayirib qo'yishar ekan. Vodiyda shunaqa tugilar ekan. Somsa. Mana. Hop. Hop, endi hozir ko'rsataman Toshkentchasiga qanaqa tugishim bo'lsa. Mana. Da olaman. Solib. Hop, yopishtiraman de. Bu yoqdan ham bitta yopishtirib. Mana. Tog'irlab ko'tarib qo'yaman. Sizlar yana nima qilib tugishan bor bilasizlar? Mana, bunda ichiga solasizlar-da. Masalan, ezmaroy shu, no? Chiroyli chiqadi. Ichiga solib. Shunaqa tugasizlar. Shunda. Hop, mana. Ishib chiqadi somsaylar. Dumaloq bo'lib. Mana usti. Ko'rdinglar, baland bo'lib chiqadi. Mana farqi. Hozani qora idishda tukkanim, bu vodiycha tukkanim. Anunisi o'zbekcha. Mana mamunisi. Pistimga ahamiyat bermanglar, hozir meringni pishirdim. Shuning uchun shunaqa. Keyin mana mamunisi onam o'rgatganlar, onamga qaynonalari bu o'rgatgan ekanlar. Da somsani chetini nima qilib ochib olsang. De o'rtasini bosmasdan. Da qilsang chiroyli bo'ladi dirdil. Chetini o'zini aylantirib, o'rtasini qalinroq qoldirsang. Ishib chiroyli bo'lib chiqadi. Deb o'rgatgan edilar. Qizlar ochilgandagi holati kechagi somsani xamirini. Mana qizlar pishdi somsa. Endi degustation qilamiz buni. Tayyor holati. Ay, issiqdi. Shunaqa bo'lar ekan. Hovlida yorug'da boshqacha ko'rinadi, tabiiy rangi. Qatlarini qaranglar. Chiroyli bo'lib chiqdi.